Xo'sh, efir boshlandimi? Блин, hozir shoshmang, to'g'ri oling. Do'stlar, efir ketyaptimi? Do'stlar, chat. Пылесос lar или резкий. Kloun mana shu yerda yuribdi boydan. Ikkinchi. Chat ko'ryapti. Да, mana yozishyapti sekin. Брат, nima bu? To'rtinchi qismini съёмка sini qilyapmiz, bolalar. Yuzlarim краска bo'lib yotibdi. Давай, chatni yondirib turinglar biza. Что там? Do'stlar, sizlar so'ragan darga to'rtinchi qism olamiz va съёмка paytini o'zida sizlarga efir yoqamiz. Это круто. Yuzingizni Yo'q, oling. yo'q, jonli ko'rish imkoniyati bor sizlar, tushunasizlarmi? Yuzni qaranglar, ahvolini nimadirlar bo'lib ketyapti. Chunki sizlar bir tutaman qolma aka, birinchi o'ta. Chunki sizlar, do'stlar, video chiqqungacha bu narsani ko'rishinglar kerak. Давай. Ol, Maqsad, ol mana bitta. Ol. Kel. Qanisan, klon? Ne qo'ying, брат, kerak emas. Yo'q, o ko'rsatinglar. Qani? Va! Блин, qo'rqib ketdi. Ебать! Tepaga chiqaylik. Do'stlar, hamma yoq бардак. Chat, chat nima deyapti? Chatlar, chat qani, telefon qani? Chat o'qiylik, telefon kimda bor? Darknet. Ber, ber. Давай. Darknet to'rda yozishyapti. Да. Chat, chat, Darknet to'rt kutayotganlar hammasi 8 7 yozishsin chatga. Ey, derazani taxlashni qaranglar. Bu bola tushunishinglar uchun mana bu oldingilariga qaraganda biza teng emas. Yoshini aytmayapman man. Бля, do'stlar, ya'ni mana qara, mana qara. Mana qara, hamma yoq qochini chiqarib tashladi. Mana buni qara. Chat ko'rsatdi, qara. Mana buni qara, mana buni qara. Mana bu nima bu? Блин. Do'stlar, bu dacha mana hozir mana qaranglar. Chat, o hamma 80 yozyapti. Давай, do'stlar, efirda oxirigacha qolinglar, mana qaranglar. Ha! Qo'ying, Mana qara, брат. oyoq qara, olgan ichini ko'rsat. Ha? Nima? Voy, бля, oyog'ini, oyog'ini, oyog'ini. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu yog'ini ko'rsin, bu yog'ini YouTube videoda ko'rsin. Tushunishinglar uchun borku, fundamentni o'zi 1,5 metr bo'ladi, keyin uy boshlanadi. Hozir shuncha balandda turganimizda u bizadan baland bo'lib turibdi. Chat nima deyapti? Keling, bo'ldi, gapni bu yoqqa keling, deb o'ta qo'yaylik efirni. Omon aka, bu video qachon chiqadi? Bu video qachon chiqsin, do'stlar, men Telegram kanalida aytganman va men Telegram kanal ссылка sini chatga tashlaymiz. Hozir Telegram kanalga o'tinglar. O'tib video qachon chiqishini aytamiz sizlarga. Давай. Chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Max. И daftar, bu Maqsud pastga daftar olib kel, daftar olib kel, daftar olib kel. Olib kel, bor, ichida hech qanaqa ko'rinmayapti. Boy gapdagi nima bo'ldi? Ozgina nima bo'lgan? Короче, mana bu yuzimdagi narsani men o'zim surganim yo'q. И komandadagi bolalar surmadi. Интрижка bu. Блядь, do'stlar. И keyin sen mendan shubhalanayotganing ham xato. Не, do'stlar, Gambit aka rostdan klounlarga qo'shilishga. Qara, qara, tanamaydi. Tanamaydilar shu. Как будто men yolg'onchiman. Yolg'on. Qilmagan ishimni qilding-ku. Aka, qiyas videoda ko'rasiz, aka, video chiqsin. Xo'p, давайте sal chatlarga javob beramiz. Chunki Блядь, tutilolmadi. Ha, qaranglar. Chunki do'stlar, hozir tashqari chiqib klon sizlarga ko'rsatib, klon bilan qilgan ishlarimizni sizlarga hali ko'rsatolmaymiz. Chunki прямой эфир. Ya'ni hozir, do'stlar, to'g'ri tushundinglar. Bu informatsiyalarni men sizlarga hozir hammasi ko'rsatib qolsam, keyin video qiziq o'ynashi uchun ham YouTube videoni kutinglar bo'ldi. Ya'ni hozir bu informatsiyalar hammasi, блядь, fokus olsam. Xo'p. Bu informatsiyalar hammasi sizlarga YouTube video qiziq bo'lishi uchun. Xo'p, qiziqarli endi siz yozayotgan типа chatlarga javob beramiz. Xo'sh. Sardor topildimi? Videoni ko'ringlar birasizlar. Lekin ishoninglar, shunaqa qiziqarli bo'lyapti, бля. Ham yurak bor-ku, adrenalin chiqib ketadi deyapti tashqariga. Bu birinchi efir, manimcha. Да, hech qachon so'nggi payt efir qilmaganman. Umrim davomida birinchi so'nggi paytda efir. Так что bolalar, portalashib turinglar, video chiqadi. Xo'p, efir уже 4-minutga ketyaptimi? Chat lekin вообще portlatdi, bro. Odam вообще kutgan ekan, ha? Xo'p, Kir. Kim? Ha, бля, Maqsud. Maqsud kiyimi ham qizilda endi. Kel, kel, qo'shil, qo'shil. Shoshma, orqaroq qiling. Ma. Ushlab tur. Mana bu nimaligini kim biladi? Chat. Mana bu nima? Chat, yozinglar chat. Mana bu nima? Deznat. Yozinglar, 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 yozinglar. Buning ichida bizga shunaqa yangi yozuvlar chiqdi. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Mana buni kim ko'rgan, chat? Mana buni kimdir biladimi? Ha. Ha, keyingi betini och. Voy! Voy, стоп, стоп. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy, buni ko'rsatib qo'yaman lekin ha. Ya, mayli, okey. Videoda ko'rishadi. Bitta ko'rsatib qo'yay bo'lmasa. Bo'pti, bitta. Do'stlar, mana shu kitob ichida nima chiqqanini ko'ringlar o'zinglar mana bugun. Mana bu kim? Bu kim? Bu Kobra. Darkin 3 tami kelgan klon. Mana bu kim? Bu nima edi ismi? Goblin. Да, bu Goblin. Bu Darkin nechida keldi? Darkin ikkida keldi. Mana bu o'rtada turgan kloun qaysi biri? Ha? Bularni boshlig'i kim? Bu pastligisi bu. Balkim boshliq. Birinchi qismida. Boshlig'i bu, aka, ishoning. Birinchi qismda kloun kelgani yo'q bizga. Birinchi qismda qanaqadir oddiy дешёвый aktyor kelgan. Серьезно, birinchi qismda bunaqa bo'lmadi. Xullas, do'stlar, nima bo'layotganini anaqa tushunasizlar. Nima deyapti odamlar? Omon aka, video nima bo'layotganini to'g'risi ayting, ichim qizib ketyapti. Ha, endi aytmayman-ku, video nima qilyapti deb. Shuning uchun anavi интрижка larni ozgina beryapmiz, чтобы sizlarga ham qiziq bo'lsin deb. Да. Xo'p, ana endi sal dachani ko'rsatamiz mana. Nima qilamiz ya qorong'ida? Qorong'ida hamma adrenalin, hamma kayf, что anavi qorong'ida bo'ladi. Baribir qo'rqmoqchimisan, qorong'i bo'lishi kerak. Kunduzi qo'rqib yurmaysan-ku. Ha, mayli, Maqsud ol bizlarni. Let's go. So'ng daftar olaylik, daftar ko'p qolsin. Давай, chiq. Всё. Kompyuterxona aylanib turinglar. Kompyuterxonaga chiqinglar, man pastga qarab, kloun kelyaptimi yo'qmi? Okey, ketdik. Да. Xo'p. Mana bu. Bola съёмка ni boshlaganmiz. Sal qorong'i tushgandan keyin hamma qiziq joylari, hamma nima bo'ladigan joylarni hammasini hali o'zimiz ham bilmaymiz. Boshlanishini o'zi shunaqa bo'lib ketdi. Hali дальше что будет, videoda to'liq ko'ra olasizlar. Да. Maqsud endi bilmadim, jigarsan вообще нейтральный odamsan-da. Voy. Eng qizig'i bilsangiz, o'tgan safar sizni mazangiz bo'lmay, такой quturib ketgandingiz deysiz. Asabim o'ynamagan. Har doim shunaqa qilishadi borku, har doim. Ну, bu safar unaqa bo'lmaydi degan umiddaman. Bu video qachon chiqadi? Chiqadi, bolalar. Sabr qilib turinglar. Yaqinda-da. Yaqinlarda chiqadi. Nechta? Да? Ha, mana shu yerdansizlar. Masalan, pastdan qidiryapman-ku. Nima bo'lyapti? Ketyaptimi efir o'chdimi? Yo, bor, chatda o'qiyotdi. Nima bo'lyapti? Qachon chiqadi deyishdi. Aytdik, endi Qachon chiqishini aytdingizmi? Yo'q, yaqinda chiqadi. Men qayerdan bilaman men qachon chiqishini? Ey, стоп! Ha? Janjal Eshit, yaqinroq kel, eshit. Eshitasan, eshitasan? Nima deyapti? Ish topinglar deyaptimi? Kitobni berdi. Ha, kitob. Ish topinglar deb eshitdim. Aytib, bitta xonaga yashirinishimiz kerak biza, брат. Shoshma, shoshma, bu yoqqa. Kitob bu Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Bo'ldi, kirma, kirma, rostdan kirma. Bo'ldi, chiqdik. Chiqdik, bu kitob qo'ydi, bo'ldi, eshik olib qo'ydi, bo'ldi, kirmaydi. Birinchidan chiqolmaydi. Kel, qani shu? Zinadan chiqquncha yil o'tib ketsa kerak. Ha, bu kloun. Ha, kloun! Va do'stlar, hozir bu efirga like bosib tashlanglar. Ichkariga kirmaydi. Bermang, bermang, bermang. Turing, turing, yuz qamma tushmasin, hozir chiqishga qiynalamiz. Aytmadi, baqirasan, чмо. Balki berib yuboramiz. Kitobni qanaqa beraman, aka? Qani u? Qani u? Sizga ko'rinmayapti. Hozir, hozir. Shoshma, shoshma. Блядь, voy, блядь, ko'rinma. Блядь, ko'rinma, блядь! Ey! Ket! Voy, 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 блядь, ko'rinma. Всё, voy, voy, блядь. Ey! Kim? Voy, блядь, voy, блядь, voy, блядь. Kel, kel, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Kelma, kiring, kiringlar, kiringlar. Ey, tepaga chiqolmaydi, tepaga chiqolmaydi. Tepaga chiqolmaydi, aka, ishoning. Chiqsa ham aqliga kelmaydi, aka, qo'nadalik. Блядь, qo'rqib ketdim, do'stlar, cho'chib ketdim, блядь. Haligacha bunaqa yaqindan ko'rmagandim. Bo'yi qancha buni? Bilmayman, aka. Hali full ko'rganim yo'q, но oynadan ko'rib. Mana aka, boy tashqaridan sal ko'chada ko'rdim, bo'ldi. Chat nima gap? Kitobni ber deydi. Chim, shoshma, chim, chimadan. Bo'sh, bo'sh. Всё, всё, давай. Chimadan. Chimadan hammasi yashirish kerak. Do'stlar, video hozir съёмка si bo'lyapti. Video tez, juda ham tez kunda chiqadi. Albatta hoziroq chatlarga plyusni yozib tashlab, video qachon chiqadi to'ldirib yozib tashlanglar. Mehnat ko'rasizlar do'stlar, qanaqa bo'lyapti. Shunchalik bo'lyapti. Nima deyishyapti? Sardor so'rashyapti. Sardor do'stlar, videoni ko'rsanglar bilasizlar, biz ham topishga olamiz. Но qiyin bo'lyapti. Gambit aka klounmi? Ha, ko'rsanglar bilasizlar. Bunaqa savolga javob bering. Ha, comedy клоун degani такой, ha, такой, shunaqa, такой. Ну, hamma do'stlar, man shu bilan efir tugatamiz, a? Да, 10 minut bo'ldi, bo'ldi. 10 minut bo'ldi. Qolgan videoni ko'rsin. Chunki hozir hammasi Let's ochib go. qo'yaylik. Да. Lekin ishonavering, do'stlar, man umrim davomidagi eng qo'rqqan videomdan bittasi bu. И Darknet ichida eng zo'ri mana shu. Xudo xohlasa, endi bu yog'ini Maqsudjon o'zi montaj qilib tezroq chiqarsa, bu yog'ini ko'rasizlar. Shuning uchun ham, do'stlar, hozirroq Maqsud tezroq montaj qilib chatga hamma yozib tashlasin, chunki shunda tezroq video chiqadi. Va Telegram kanalga obuna bo'ling, chunki video aynan qachon chiqsin birinchi bo'lib Telegram kanalda e'lon qilib, undan keyin YouTube'ga qo'yamiz va qolganini jo'nab etamiz. Shunaqa, do'stlar. Давайте, ana endi bo'lmasam biz ham efir yig'ishtirib, so'nggi kirishamiz. Gambit Let's aka, iltimos. Man san Bo'ldi, bo'ldi. San mantar. Bo'ldi, keyin olqaysiz, xo'p. San taraf. Bo'ldi. Короче, videoni ko'ring, bo'ldi. Efir tugadi, hammaga rahmat, chasini yaxshi ko'raman. Yangi video, Darkin. Necha chiqsam? 4 chiqsam, tez kunda. Payali. Qayerda, стоп, qayerda? Efir o'chiroq.